Hammaga assalomu alaykum, xayrli kech azizlarim. Mana xizmatlardan bo'shab qadrdonimni bugungi ochilish marosimlariga tashrif buyurdim. To'g'ri, afgina kech qoldim. Mana to'g'ri tushunadilar, xizmatchilik. Shuning uchun bo'shab mana hechdan ko'ra kech yaxshi deganlarga yetib keldim. Bugun Shahnozaxon, Shahra Dekor bugun o'zlarini butiklarini ochdilar. Ichkariga kiramiz. Aziz kuzatuvchilarimni ham taklif qilaman. Shu bahona birga hammamiz tabriklaymiz o'rtoqlar. To'g'rimi? Assalomu alaykum. Qandaysiz? Charchamayapsizmi? Muborak bo'lsin. Xayrli bo'lsin. Bahom bundan ham quvontib-quvontib butiklar filiallaringiz ko'p bo'lishini chin dildan tilab qolaman. Navbatman. Kuzatuvchilarim, muxlislarim ham tilab qolishadi. Nima gaplar? Charchab qolmadingizmi? Endi hechdan ko'ra kech yaxshi deb keluvdim. Rahmat. Kutdim sizni. Albatta, albatta. Kech nechida bo'lsa ham ish keladi deb kutdim. Gapirmang. Qaranglar, mana juda ham chiroyli do'kon bo'pti, faizli ayollarimiz uchun. Hozir sizlar uchun birma-bir Behruzjon hammasini obzor qilib beradilar. Biz bu yoqda sekin bo'lib gaplashib turamiz. Rashkotunda yanım yanım güneş yer.